Siz bilan yurish uchun necha pul topish kerak? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Ismingiz nima? Mohinur. Mohinur. Siz qanaqa ovqatlarni yaxshi ko'rasiz? Samarkandский plov. Xo'p. Yigitingiz bormi? Yo'q. Yo'qmi? Nimaga? O'zi vaqtim yo'q, shuning uchun. Vaqtingiz yo'qmi? Biron joyga ishlaysizmi? Nima qilasiz? Ishlayman, o'qiyman. Qayerda ishlaysiz? Ishim sir bo'lib qo'ya qolsin. Sir. O'qishim Zarmed. Zarmed. Да. Oyiga necha pul topasiz? Minglar bor. Minglar bor. Xo'p. Siz bilan yurish uchun necha pul topish kerak? Endi bilmadim. Bu sizni, man sizni paringiz Manga uni deb aloqasi tasavvur qiling. Necha pul sarflashim kerak kuniga sizga? Endi man u menga sarflash uchun u bilan gaplashmayman. Menga yoqsa, agar Farqi yo'q. sarflamasa ham, да. Shunday olib прогулка tekinga olib yursa ham maylimi? Yo'q, o'zi gaplashmayman. Xo'p. Mayli, vaqtingizni olganim uchun uzr. Bo'ldi?